Men Baratov Doston Navruzovich, Mudofaa vazirligi Toshkent harbiy okrugi boshqaruv apparati oddiy askar va serjantlar faoliyatiga ko'maklash bo'limi bosh serjant yordamchisi lavozimida faoliyat o'tayman. Davlat siyosati boshqaruv akademiyasida zamonaviy boshqaruv va boshqaruv mahorati yo'nalishida 10 kunlik malaka oshirish kursini tamomladim. Mazkur akademiyada professor o'qituvchilar tomonidan vaqtdan unumli foydalanish, harbiy diplomatiya, dunyoda yuz berayotgan geosiyosiy jarayonlar, boshqaruvda tizimli tahlil va prognoz, ma'ruza va amaliy mashg'ulotlarda korrupsiyaga qarshi kurashishga oid davlat siyosati, manfaatlar to'qnashuvi holatlarini tartibga solish, halollik vaksinasini joriy qilishning davlat va jamiyat uchun suv va havodek zarurligi ta'kidlandi. Bunday dolzarb mavzular nafaqat men uchun, balki boshqa tinglovchilar uchun ham nihoyatda qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman. Vatanparvarlik bilan yo'g'rilgan kuchli ruhiy ta'sir qiluvchi ma'ruzalarni tingladik. Bu yerda bizga yetkazilgan bilimlardan tashqari anchadan beri o'zimizni qiziqtirib kelgan turli savollarga akademiya mutaxassislaridan javoblar oldik. O'ylaymanki, mazkur malaka oshirish kurslari ishimizdagi o'sishga, yangi tashabbuslarimizni amaliyotga joriy qilishda muhim ahamiyat kasb etadi. Bunday dolzarb mavzular nafaqat men uchun, balki barcha tinglovchilar uchun juda qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman.